Elektromobillarga beriladigan alohida farqlovchi davlat raqamlari belgilari gibrid avtomobillarga ham beriladi. Bu haqida hukumatning o'zgartirishlar kiritilgan 132-son qarorida so'z boradi. Hujjatga ko'ra, yuridik shaxslarning avtomototransport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish, yuridik shaxslarni davlat ro'yxatidan o'tkazish guvohnomasi ko'rsatilgan yuridik shaxs nomi, joylashgan joyi, STIR raqami bo'yicha amalga oshiriladi. Yo'l harakat xavfsizligi davlat xizmati organlarida ro'yxatga olish harakatlarini amalga oshirish uchun asos bo'ladigan hujjatlarning saqlanish muddati esa 5 yildan 3 yilga qisqartiriladi.